Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Biz Qo'qon Saxiy savdo majmuasiga keldik. Bu yerda hozir yangi mototrollarimiz keldi, 15 ta 6 kishilik. Benzin baklari ham katta 190 motor. Oddiy varianti yetib keldi. Balonlari ham 512lik balonlarda. Ko'rishlaringiz mumkin, rollari ham sodda haqiqiy dehqonni mototrollar yetib keldi. Benzin baklari ham katta, korobkalari ham katta, narxlari ham yon bor. 7 million so'm bilan narxlari bo'lyapti. 15 ta bular 9 ta tushlari ham bor. Excalibur firmaniki 177 motor. Balonlari ham 12 ga 500 lik balonlarda. Bular narxlari 7 million 100 ming so'm. Tushib beramiz. 15 talik 190 motorlardan ham keldi. Benzin baklari katta, akkumulyatorli, statorli, kazgutayli. Balonlari ham 512lik balonlardan, korobkasi ham katta. Ularda ham narxlari hamyon bor. 8 million so'm kami bor. Tushib beramiz bemalol. Murojaat qilaverasizlar, telefonlar videoning pastiga yozib qo'yamiz. 15 ta 6 kishilik 360 gradusli traktorlarimiz ham keldi. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Balonlari 12 ga 600 lik balonlarda, rollari ham 360 gradusli. Ruchkasini bossangiz, balonlari turgan joyda 360 gradusga aylanaveradi. Mana ko'rishlaringiz mumkin korobkaga ulangan. Korobkasi ham katta. Motorlari 192 motorlardan bo'ladi. 170 motorli mototrollarimiz ham keldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin, 7 ta ot kuchiga ega statorli akkumulyatorlari bor. Farali bular. Bular narxlari 5 million 200 ming so'm. Murojaat qilaverasizlar. Optim narxlarda qilib beramiz. Dastavkalarimiz Qo'qon bo'ylab. Vodiy ichi beraveramiz. Bemalol murojaat qilib olasizlar.